Kim var? Bir atasını çağırıp verin aka. Umma hiç kim yok. Bir tek kirib aylanib chiqaylik, birlar. Keti birlar kiramiz. Yo, o'sha hech kim yo'qligini tasdiqlab qo'ying akajon. O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi deyapti, to'g'rimi? Davlat deganda qanaqa tushunchangiz bor sizga? Mana oliy ma'lumot sifatida davlat deganda nimadan tarkib bo'ladi davlat? Davlat nimadan iborat? Aka, mana siz qo'ygan talab o'tib ishga kirib ketdi. O'rganib chiqadi. Yo, sizga men savol berdim, davlat nimadan iborat deyapti? Davlat nimadan iborat? Sizga hozir axborot beraman. Bo'ldimi aka? Hurmatli O'zbekiston Respublikasi fuqarolari kuzatib turgan nodavlat va davlat tashkilotlari rahbarlari. O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi raisi ko'rib turganingizdek, davlat nimadan iborat degan savolda Farg'ona shahar davlat soliq inspeksiyasining birinchi o'rinbosariga berganimda odam chiqib keldi ichkaridan. Shu bo'yicha men izoh kutib olaman. Nima sababdan bu hech kim yo'q dedi-yu? Ha, ichkaridan, lekin odamlar chiqib kelyapti. Xabardor qilaman dedi, to'g'ri? Xo'p, men ham chiqdim bir o'zingizga. Suratga kirgan ichkari yo'q, qoralar bor ekan. Bino bo'mbo'sh ekan. O'zini xodim o'zi. Hech kim hech kim yo'q. 3 ta xodim o'tiribdi. Qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Aniqmi? Aniq. Ha, soliqchi bor ekan-ku, birgalikda shunday ichkaridan ko'rib chiqib olsak, xodimlar bormi, yo'qmi? Chiqimlardagi qo'yarmaymiz. Nimaga? 9dan 5dan keyin fuqarolar qo'yamiz. Ya, soliqda ishlaydiganlar fuqarolar emasmi? Ya, soliqda ishlaydiganlar fuqaro emasmi? Boshliqdan ruxsat so'rab qo'yishsin. Boshliq ichkaridami? Kim var? Bir atasını çağırıp verin aka. Umma hiç kim yok. Bir tek kirib aylanib chiqaylik, birlar. Keti birlar kiramiz. Yo, o'sha hech kim yo'qligini tasdiqlab qo'ying akajon. Qorovul bo'lsiz? Ha, qorovul. Qorovul bo'lsiz, qarang. Qorovul navbatchi administrator. Navbatchi administrator qani qo'yib bo'lsin. Ha. Bilan chiroyli gaplashaylik. To'g'ri, ish vaqti 18:00 gacha. Biz jamoatchilik nazorat. Bizning maqsadimiz xolis. Sizlar bilasiz, prezidentimiz qarori bor, muhtaram prezidentimizni qarorlari bor. Majburiy mehnatga jalb qilmaslik bo'yicha soat 18:00 dan keyin soat 19:00 bo'ladi. Shunga biz ishonch hosil qilish uchun jurnalistika faoliyatini himoya qilish to'g'risidagi qonunning 9-moddasiga tayanib, jurnalist erkinligini axborot kiritish huquqiga ega. Ne, daxlsizligini daxlsiz kafolatlaydi. Shunga biz o'zimiz qiling qilamiz. Sizga mo'minlik bildirilmaydi deb qonunda berdi. Siz endi bakda mani ham, sizni ham haqqingiz yo'q qonun bilan. Tushunarli. Faqat tashqari chiqamiz. Tashqariga chiqamiz. Mana boshliqlardan bir qator ruxsat. Mana hech kim yo'q deyapti-ku. Kim bu aka? Mana. Mana soliq xodimi ishlayapti soat 8dan 6. Mana. Aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Soliqda ishlayapsiz? Nima sababdan soat 18:00 dan keyin siz ishlayapsiz idorada? Majburiy mehnatga jalb qilinayaptimi? Ishlayveraman. Nima qilyapsiz binoda? Hozir mana ish vaqti tugadi-ku. Navbatchi administrator ish vaqti soat 18:00 da tugaganda siz 19:00 da idoradan chiqib kelayotganingizni biz kuzatyapmiz. Ko'ryapmiz. Nima sababdan sizni kimdir majburlayapti? Yolg'on gapirgan-a. Bu hech kim yo'q dedingiz-ku aka, mana. Hech kim yo'q. Bu kim bu aka? Sizga ishonmaymiz aka. Nima sababdan bo'lmasa 19:00 da binoda o'tiribsiz? Chatatda aka. O'zingiz ishlaringiz bilan. Mumkin bu o'zining ishi bilan ham 18:00 dan keyin kim konstitutsiyada ham 8 soat yozilgan-a, aka, adashmasam. Konstitutsiyada ham 8 soat yozilgan. Mana ma'sum shaxs keldi binoni, adashmayotgan bo'lsa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Chaqchaqyapsiz. Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Aka, xabaringiz bor. Endi men familiyam Tojibov, ismim Elyorbek. Taniysiz, bilasiz aka. Jurnalistik faoliyatini himoya qilish to'g'risidagi qonunning 9-moddasida jurnalist erkin axborot olish huquqlash huquqiga ega. Unga hech kim davlat tomonidan, hech kim tomonidan monelikni bildirilmaydi. Hurmatli prezidentimizni qarorlari bor, majburiy mehnatga jalb qilinmasligi to'g'risida, to'g'rimi?
İş vaktimiz 8 saat, saat 6'ya turdik. 18.00 geçe bolsa 19.00'da. Majburi mehnatga jalb qilinmayotganligi. To'g'ri. Aka mumkin emas, qo'lingizni oling. Temay aka, telefonni temay aka. Uni odam yo'q deganingiz uchun men olib qo'yibman. Akani olib. Yo, bo'ldi, bo'ldi. Akani olib turinglar, iltimos. Bo'ldi. Mana ichkim to'palang qilgan yo'q, vaqtcha qilib qilgan yo'q. Jamoatchilikda fikri, jamoatchilik faqat iltimos qilyapti, o'sha davlat idoralarida. Bizi majburi mehnat, mana hiç kim yok dedi, ikinci şahs çıkıp geliyordu içkereden. Navbatçı. Yok, iş faaliyeti bugün işten başladınız mı? Hamma joydan keldi. Hamma joydan keldi. Yo, u narsalar bo'yicha sizga men ma'lumot berishga. Aka, soliqchi bo'lsak sizlar? Aka, soliqda ishlaysizmi? Keling, baqaymiz. Aka, siz shoshmay ma'mulaga gapirsiz. Hurmatli administrator, bizga siz monelik bildiryapsiz-da? Nima sababdan fuqaro chiqib ketyapsiz? O, uje 4-chi, 5-chi odam. Qo'yilmaydi. Xo'p, mana sizga aka, sizga monelik bildiriladimi hozir? Aka, sizga savol beraman. Bizga monelik bildiriladimi? Yo, sizga maqsad nima aytdi shuni? Sizga maqsad nima aytdi-ku? Tushuntirdi-yu, eshitmadingizmi aka? Sizga tushuntiryapman-ku. Yomonlik yo'q-ku, nimaligini tushuntirdi-ku sizga aka. Yo, nima farqi bor qatdan boshlashimiz aka? Uni to'xtatib qo'yinglar, to'xtatib qo'yinglar. Hozir to'xtanglar. Bu yerda aytgani bilan qilamiz-da biz. Xo'p, qayerga boraylik? Yo'q, ish faoliyatida joyda aytingiz siz aka. Majburiy mehnatga jalb qilinayotgan bo'yicha yoritilayotgan ma'lumotingizni shahar aholidan boshlayapsizmi? Nima qatdan boshlayapsiz? U to'g'risi sizga ma'lumot berishga majburmanmi? Yo'q, siz. Qattiq turing. Bir minut to'xtatasiz. Siz qayerga boraylik? Mashhur Sarov kanalini admini va Shubod Sarov aka bo'lib yuraman. Sizga majburmanmi? Shu savolim ochiq qolyapti-da. Ma'lumot berishga. Shuncha qilib o'tkazishdan maqsad nima shuni aytdi? Maqsad nima? Jamoatchilik fikri. Jamoatchilik fikri uchun o'rganyapti. Sizga gapir. Ana maqsaddan boshlaydi. Ha, yo'q. Boshqa joydan boshladi. Qatlabga boraman. Sizga majburman. Men sizga olboraman, sizga manba yaratib beraman. Qaysi tashkilotda yo'q? Qayerga olib borasiz? Ketdik aka. Qaysi tashkilotda ishlamayapti? Yo'q, marhamat, yuring, olib boring. Yuring, ketdik. Ketdik aka. Ortadan keyin majburiy mehnatni jalb qilyapti, bizni soliqqa kelish. Nima mumkin emasmi kelish? Mumkin emasmi kelish? Strategik obyektga savol keltirib. Savol berib. Mumkin emasmi kelish? Bo'lmagan kelish aytsam? Bo'lmagan akamlar chiqib ketishadi aka. Xabardor qiling. Xabardor qiling. Qiling xabardor. Sizga savol. Mana siz aytasiz, har birta savolingizga javob beryapman, har birta asosni keltirib beryapman-da. Hurmatli soliq idorasi xodimi, siz rahbar o'rinbosarisiz-a? Adashib aytganmisiz? O'rinbosarisiz. Familiyangiz nima edi? Hojirahmatov. Ismingiz? Javlon. Javlon aka. Mana siz aytasiz, yana savol beryapsiz. Siz hozir "Men sizni olib boraman" dedingiz. Yo'q. Aslida manba yaratib beraman dedingiz-da. Savol to'g'ri tushuning. Men rozi bo'ldim. Majburiy mehnatga jalb qilinayotganligi bo'yicha siz bir narsa yoritmoqchisiz, to'g'rimi? Bitta haqiqat topib chiqmoqchisiz, to'g'rimi? Nima bu ish faoliyati soliqdan boshlaysizmi deb? Yo, u to'g'risida men sizga o'sha savolingizga men javob beryapman. Sizga majburmanmi deyapman berish ma'lumot. Yo, men sizga savol berdim-da endi. Yo'q, men majburman sizga savolingizga javob berishni. Siz masala men savolimga javob berishga majbur emassiz. Lekin men ham sizni savolingizga javob berishga majburmanmi? Endi men bilmayman. Men o'zim yetgan ma'lumotni qo'yib ishlamayman. Majburmanmi? Mana to'xtang. Mana ha, to'g'ri, ket. Elor aka. Ketaveramiz. Men ham so'rashga haqqim bor. Haqqingiz bor. Javob bermaslikka haqqim bormi? Yo'q, kelib, hatto 6 dan keyin mana majburiy mehnatga jalb qilinyapti deb kelib yoritmoqchisiz. Haqqim yo'qmi? Bunga yo'q, nima asos bor? Yo'q, aynan aka. Yo'q, bitta keltirib beraman. Akajon, men sizning sahih savolingizga men javob beraman. Biz aynan majburiy mehnatga jalb qilyapti deb turib, yoritish uchun kelganimiz yo'q. Biz jamoatchilik fikri uchun o'rgangani keldik. Jamoatchilik fikrini o'rganish uchun emasmi? Jamoatchilik savolni to'g'ri qo'ying. Jamoatchilik fikriga qo'yish uchun. Xo'p, shuni o'rgangani keldik. Jamoatchilikka nimani qo'ymoqchisiz? Mana odam ishlayapsa aka, mana ishlayapti, ishlamayapti, ishlamayapti. Prezident qaror bajarilyapti ekanmi yoki bajarilmayapti ekanmi deyamizmi? Bo'ladimi shu? Yo, shu jamoatchilik fikrini o'rganish bo'yicha shahar saylovidan boshlaymiz. Yo'q, akajon, men sizga aytyapman, boshqa joylarga ham bordik tashkilotlarga. Xo'p, sizga qayt qildim. Savol. Bir joyda ayting, joyda ayting. Mana kamera, agar ussak, videosini ham qo'yib beramiz. Erkak emasmiz. Qatga bordingiz deymi biz aytamiz. Yo'q, ayting, qatga bordik deymi bitta joyda. Ayting, biz aynan. Qatga qiziqayotgan bo'lsangiz aytamiz. Siz aytyapsiz-ku, bizga aytdingiz. Qaysi davlat tashkilotlariga bordingiz? Siz qaysi davlat tashkilotini bilasiz? Mana shu manba yaratib berish maqsadida. Men imindan Mo'nga boraman. Marhamat, 5-chi odam chiqib kelyapti. Men imindan Mo'nga boring, Mo'nga boring deb bizga aytdingiz. Qaytdan boshladingiz. To'g'ri, u yerda ham bitta odam yuradi. Qiziqarli. Assalomu alaykum. Aka, soliq idorasi xodimimisiz yoki fuqaromisiz? Bo'lasiz. Fuqaromisiz yoki soliq xodimimisiz? Fuqaroman. Fuqaromisiz?
Hurmatli administrator bana fuqaroni qo'yibsiz-ku, savol 6:00 dan keyin. Aka, ustama bor, remont qilish kerak. Ha, fuqaroni qo'yibsiz. Remont qilishyapman, mana. Nechida keldingiz aka remontga? Soat 1 da kelganmi? 1 da. Mana sizni aka, bro, majburlab ishlatmayaptim bu yerda. Yo'q, aniqmi? Sizni, bro. Shaxsiy ustama. Ha, shaxsiy usta. O'zingiz ixtiyoringiz bilan ishlayapsizmi? Tushunarli mana birinchi o'rinda manba yaratib beraman dedingiz mana videolarda bor. Man marhamat qiling o'sha manbani yaratib bering. Qatlarni o'rgandingiz. Xo'p, qatni sizni qiziqtiradi aka. Men hech qat qiziqtirmaydi. Qatlarni men savol beryapman. Xo'p, qatni sizga qayt qiziqtiradi aka. Va qaysi tashkilotga bordingmi deb so'raysiz? Bizdan to'g'ri, bizdan. Yo'q, Milliy gvardiya, sudga, qatga bordik. Yuqori tashkilotga chiqamiz. Shunaqa holatda o'yinotgan kelishdi. Aka, men berasizmi so'raymiz biz. Belgilangan vaqt kutdim-da, men kirishga majbur bo'laman-da. Yo'q, yo'q. Mana qo'limdan ushlab olib chiqib tashlaysizlarmi? Savol beryapman. To'sqinlik qilasizmi? To'sqinlik qilasizlarmi? Alo. Syomka qilinglar. Syom telefoningiz yoningizdami aka? Yo'qinglar telefonda. Marhamat. Yo'q, chunki abayutli bo'lsa, abayutli qilinglar aka. Iltimos, syomka qilib turing. Yo'q, bittasi akid. Nima? Syomka qilishda bitim. Do'stlar o'zlaring uchun manba bo'ladi-da aka. Biz syomka qilyapmiz-da. Manba kerak emas. Nima qilamiz? Telefoningizga. Yo'q, ertaga aka biz tarafdan mojibit. Mojibit deyapti aka. Har xil narsa bo'ladi. Tuhmat bo'lib qolishi mumkin. Men u mana manba. O'zingiz uchun aka bu narsa. Sud orqali. Aka bitta fondni yoqib olinglar desiz. Ha, biz unaqa qilmaymiz. Nima bo'lishi mumkin? Mana uje 6-chi odam chiqib kelyapti. Aka, oddiy fuqaromisiz? Soliqchimi? Soliqchimisiz? Aka, soliqchi ishlayapti aka. Nima uchun ishlayapti? Ishingiz tugamadimi hali aka? Nima qilyapsiz? Ketyapsizmi? Ishingiz tugagan ish. Ishingiz nechida tugagan aka? 6 da nima? Nima qilyapsiz bu yerda hozir? 8 bo'layaptimi soat? 7 da? Nima? Yo'qda. Nima? Nima? O'zingiz xohishingiz bilan mumkin emas aka. Kim shart qo'ygan yo'qmi? Yo'q, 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 yo'q. O'zingiz xohishi bo'yicha ishlayapsiz, nima bo'lyapti? Lekin ha, o'zingiz xohishingiz bilanmi? Biroq siz uchun turganingiz uchun ham oylik to'lamaydi. Gapingiz ta'sirini topish uchun men bilan birga yetar kiring. Ha, yetar. Mana davlat tashkiloti. 50 aka. Xo'p. 6-dan keyin kirgizish mumkin emas deydi. Ya aka, nima kirgizish? Siz rahbariyatlardan ruxsat olinglar aka, biz sizlarni olib kirib ko'rsatamiz. Yetarli. Yana qaysi aytganlaringni qilaytinglar. Qaysi aytganlaringni qilaylik. Mana rahbariyatimizdan xavfsizlik bor. Mana chiqmoqchi bo'lsiz. Aka, mana pasalta bizni ko'rib ko'rishib, polni aka abstrakt qilib olib kirishlar. Sarvar bek, assalomu alaykum. Biz yomon niyatda kelmaganimizni sizlar juda yaxshi bilasizlar, to'g'rimi? Yomon niyatda. Nimaga to'sqinlik qilib odamlar bitta chiqib kelishdi? Yo'q. Bitta narsada hech kim yo'q dedi-da. Nimaga ishlayapti? Aka, ruxsatidan hozir oladi deysiz. Rahbariyat aka, akajon, soat kechi bo'ldi, boradi. Soat 7 dan o'tyapti aka. Administratoriz hech kim yo'q dedi-da, lekin bitta chiqib keldi. Bizda shubha gumon uyg'onib qoldi-da aka. Yo'q, nimaga aldi dedi? Sabab. Sabab nima? Bitta mana shu savolga javob bering. Xodimlar ishda turasizlar, chiqqan ham deysiz, o'tib qilasiz. Bo'lara orqa eshikdan ham eshik bor, orqadan. Yo'q, yo'q, batta eshik yo'q, mana chiqish. Akajon, bitta savol qiziqtiryapti-da akajon. Boshmaytirman bitta odamni. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Bo'ldi, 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 bo'ldi aka, eshitdim. Xo'p. Maytda turasizlar, bo'pti. Gap so'z yo'q. Chiqqan xodimmi, fuqaromi? Savol beraverasiz. Gap yo'q aka, men sizning gapingizni tushundim aka. Gap yo'q. Xo'p, gap yo'q aka, siz bizga hozir hammamiz erkakmiz, gapimizga javob berishimiz kerak-da bu hayotda. Hop, siz hozir bizga manba yaratib beramiz dedingiz. Hatto ishlayotgan turganlar ko'rsatib beraman dedingiz. Ko'rsatib bering aka. Bu chiqarib ko'rsatib. Ketdi, yuring aka. Ketdi, ko'rsatar aka. O'rinbosarlariga bir qator tushuntirib bering shu narsani. Viloyat matbuot kotibi. Bering, nima deysiz? Hozir. Hop, hop. Hop. Labay. Ha, hech kim yo'q. Ish vaqti tugadi, deyapti. Lekin vaholanki, mana syomka jarayoni turibdi. Sarvar aka. 6-chi odamni ko'ryapti, ichkaridan chiqqan. Hech kim yo'q dedi. Shunaqa. Hozir endi men bitta savol qo'yyapman bularga. Juda tortishuv keskin bo'ldi. Bu narsa chiqadi albatta. Buni o'zingizlaring ko'rib baho beraverasizlar. Lekin men hozir kirib, men o'sha belgilangan vaqtni kutdim, Sarvar aka. Men endi hozir kirsam, mani qo'limni qayirib yo moneliklar bildirishadimi, olib chiqishga, chiqarib yuborishga, boshqa qilishga? Haqqi yo'q, to'g'ri. Lekin men ichkarini bir qator ko'rib chiqib olay deyapman. Qurum kiyapman. Yo'q, mana o'rinbosari o'zlari turibdilar. Mana yerda kelib, yo'q, tashqariga chiqasiz, undaqa ketdi, bundaqa ketdi. Xullas, oldi qochdi gaplar. Yo'q, mayli, ish vaqti tugagan bo'lsa, undan men qatdan bilaman bu yerda. Yo'q, men tushundim, Sarvar aka, ish vaqti tugagan. Ish vaqti tugagan bo'lsa, men qatdan bilaman bu yerda.
Ha, kela, ha kela öyle mi etti ya taşori? Başta yaşlıktan antin. Harap bir fotoğraf. Bu temel ama dağılsız jurnalist. Jurnalist dağılsız ama. Ya ki. Ya ki. Üz kılas. Jurnalist dağılsız ama. Ya ki. Kulu bilen teyi yaptı. Bitkene mi olan siz? Bırak da bak. Hoş durun lan. Ne bey? Başka. Ha o'sha hech kim yo'qligini men bir qator qora bo'lib bilan billar yozamlar bilan billar. Ey, Elyor aka. Aka qo'l ushlash mumkin emas. Ikkani emas. Qochib turing. Ikkani emas. Monelik bo'lyapti. Monelik bo'lgani yo'q aka. Iltimos qoching deyapman. Nimani yashiryapsiz aka? Biran nimani yashiryapsiz aka? Rahmat, shu yerda turib ruxsat beraman. Yo'q aka, sizning gapingizga ishonmaymiz aka. Boshqa odam kelsin, to'g'risi. Men mana chiroyli gaplashyapman. Ayting, aldagan odam to'sib olyapti yo'lmi deng? Ha, o'sha mana yana bitta fuqaro, yana fuqaroma xodimni chiqib kelyapti. Oh, o, batta. Shuncha odam bor ekan-ku ichkari. Kamida 10 ta. O'tib olinglar. O'tib olinglar. Zamin oti nima edi? Aka, sizni so'rashyapti deysa, kiringlar. Bo'ldi, aka, xo'p. Labay. Gap so'zi, sizlarga e'tirozi. Aytaveringlar. Fuqarodami? Hozirda savol berib yubordingmi? Bo'ldi. Yo, mayli aka, lekin yo, mayli aka, bizda yo, davlat shu ishlaydi. Yo, davlat shu. Qo'li tekkan yo'q. Qo'li tekkan yo'q. Siz ko'rganingiz yo'q, aka. Yo, e'tirozim yo'q, aka, davlat shu ishlaydi, lekin Farg'ona viloyati, Farg'ona viloyati Davlat soliq boshqarmasi matbuot kotibi Sarvarbek bo'ladi. Oldidan o'tyapti. Sarvar aka, xullas xabardor qilyapman, men keldim. Syomka jarayoni tushyapti. Gromki bo'lyapti. Gromkida yozib olinyapti. Agar bu narsa yoritiladi albatta. Mana zami ham eshitib turibdi, gromkida eshityapti aka. Jalon bey. Yo, gapir. Sarvar akanikida. Jalon aka. Oy, yaxshimisiz? Akalar kelishibdi, blogerlar ekan o'zlarini shaxsini tasdiqlash hujjatlar ko'rsatishdi. Maqsadimiz dedi, jamoatchilik fikrini o'rganish, oltidan kelgan ishlayotgan xodimlarni biz o'rganamiz deyapti. Gap so'z yo'q dedim. Bizda Davlat soliq qo'mitasining raisi bor. Ish vaqti. Yo'q, ish vaqtidan tugagandan keyin hududga, ya'ni inspeksiya hududiga begona shaxslar qo'yilmasin degan. Men aytayapman akalarga. Masala bo'lsa, shu masalani yoritmoqchi bo'lsangiz shu TPP'mizdan chiqqan xodimmi, fuqaromi savol berib, masalangizga oid nima javob olsangiz oling deb. Ko'rasizmi aka? Ha, o'zi yolg'on gapirgan, izoh berib qo'yinglar o'ladi o'zi. Tushunarli. Sarvar aka, tushundik sizni. Sarvar aka, sizni vakolat doirangizdan kelib chiqqan holda biz sizni tashkilotning yuristi yo advokati deb hisoblamadik. Biz sizni ommaviy axborot vositasi vakili, shu bo'yicha biz sizni mas'ul xodim deb sizga aloqaga chiqdik. Siz tushunishimiz bo'yicha bizning fikrimiz endi. Bunga inkor etib bo'lmaydi. Siz advokatlik qilyapsiz, to'g'rimi? Tushunishimiz bo'yicha. Advokatlik degani yo'qmi? Aha. Advokat emasman. Aha. Siz bizga sharoit, siz bizga sharoit yaratib berishingiz kerak bo'lgan shaxs hozir aka bilan mana yozib olinyapti. Bunga jamoatchilik o'zi fikrini qo'yadi, bahosini o'zi beradi. Albatta, bunga umid qilib qolamiz jamoatchilikdan. Mana hozir biz bo'lmasam biz rosa iltimos qilyapmiz akalardan telefonlaringizga syomka qilib turinglar. Rosa iltimos qildim aka, mana videoga ham qo'yishim mumkin, syomka qilib turinglar mana suhbat jarayonini. Aha. Aka, bitta sizga savol, mana mayli siz yurist ekansiz yo advokat ekansiz, men sizga savol beryapman. Nima dediz, kimdir deb o'zingiz tanishtirdingiz? Navbatchi administrator. Navbatchi administrator familiyasi kim? Latipov Abduqodir. Latipov Abduqodir degan fuqaro, O'zbekiston fuqarosi, o'sha soliq idorasi xodimiman dedi, guvohnomasini ko'rmadim. Hech kim yo'q deb turgan joyida men sizdan izoh kutib qolaman bu narsaga. Hech kim yo'q deb turgan joyida 6 ta xodim chiqib keldi ichkaridan. Shu bo'yicha men izoh kutib qolaman. Nima sababdan bu hech kim yo'q deydi-yu? Ha, ichkaridan lekin odamlar chiqib kelyapti. Bo'ladimi? Elyor ketdi. Murojaat qiling, biz befoyda. Albatta, xo'p aka. Sizning e'tirozlaringiz yo'qdir yoritishimizga bu narsani ijtimoiy tarmoqlar. Tushunarli. Tushunarli. Aka, bitta fikr bildirib o'tib qo'yamiz shu holatiga. Bo'pti, rahmat.
Hurmatli O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi raisi, ko'rib turganingizdek, biz Farg'ona shahar bo'yicha ichkarida xodimlar yuribdi, bitta app topib turgan, bitta matn. Farg'ona shahar Davlat soliq inspeksiyasiga kelgan paytimizda soat 18:00 dan keyin mana xodimlarni idorada ishlatayotganligi holatimi bilmayman yoki birorta bir o'zining ishi bilan kelganman, lekin vaholanki ertaga ham kelamiz. Indinga ham kelamiz, biz har kuni kuzatamiz. Endi mayli bugun o'zini ishi bilan kelgan deb hisoblasak bo'ladi. Fuqarolarni, xodimlarni, lekin ertagalik holatini qanaqa baho berishadi bilmaymiz. Mana majburiy mehnatga jalb qilish deb tushunsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bu bo'yicha biz fikrlarimizni kutib qolamiz. Rahmat. Shu ichkariga kirmoqchi bo'ldik, jamoat sifatida. Keyin bizga har xil turli xil moneliklar bildirilyapti. Xabaringiz bor, davlat rahbari tomonidan 28 iyul kuni qaror imzolandi. Ommaviy axborot vositalarida, hatto sudlarda ham ochiq bemalol roziligisiz qatnashib o'tirishga ruxsat qo'yilgan. Endi biz to'lqinni eshitib qoldik-da odam ko'pligini. Kirmoqchi bo'lsak, moneliklar bildirilyapti-da har xil xodimlari tomonidan. Bizning maqsad xolis jamoatchilik aytayaptiki, majburan soat 6 dan keyin ishlatishyapti bizni deb e'tirozlar kelib tushgani uchun ataylab biz har birta tashkilotlarga kirib nazorat qilyapmiz. Shunga bizda shubha uyg'otgani uchun ichkarida baqir-chaqir bo'layotganligi ovozini eshitib qoldik-da iltimos qildik, 102 raqamiga qo'ng'iroq qilib majbur bo'ldik. Ichkaridan bir qator ko'rib bersangiz, tinchlikmi-kin, tinchlik bosmi-kin degan maqsadda. Qarang. Tinchlikmi-kin, tinchlik bosmi-kin maqsadda biz 102 ga qo'ng'iroq qildik. Ha, tinchlikmi, tinchlik bosmi? Eshitdi siz. Salod o'rin bosaram. Akela kelis haqiqatdan holatlari bo'yicha maqsadni aytishdi, shu jamoatchilik fikrini o'rganish, majburiy mehnatga jalb qilyapti yo'qmi? Endi bor xodimlarni uchrashuvga qilishdi, ko'rishdi. Keyin ichkariga kirish tartibi bo'yicha endi hamma tashkilotni yuborturuvchi nimasi bor, organi bor. Bizda ham tartib-qoida bor, buyruqlar bor. Kimlar kiritiladi, kimlar kiritilmaydi, ish vaqti, ishdan tashqari vaqtda begona shaxslar kiritilishi to'g'risida bizda ham o'zimiz kirgizib yuboraolmaymiz. Hamma narsani tartib qoidasi bor. Lekin agarlar man o'ylashimcha o'ziga tegishli bo'lgan savoliga javob olishdi. Savol berishdi, uchta chiqayotgan fuqaromi yo xodimmi olib olishdi. Manimcha, Shuhrat aka o'sha tegishli anaqani yoritildi manimcha, deb o'ylayman. Masala qolmadi. O'zbekiston fuqarosi konstitutsiyasida belgilangan ichki ishlar infratuzilmasi shakllanganligi konstitutsiyaga qarshi chiqalmaymiz. Xabaringiz bor, hurmatli Davlat soliq Farg'ona shahar Davlat soliq inspeksiyasi o'rinbosarisiz, birinchi o'rinbosari. Shunga O'zbekiston Respublikasi tomonidan tasdiqlangan ichki ishlar xodimlari ichkarini bir qator tinchlik bosmagan shu bo'yicha kirib chiqib o'zi kiradimi? Albatta. O'zi chiqib bizga izoh beradi, tinchlikmi, tinchlik bosmi? Fadilo. Fadilo aka. Hamma ro'zmar. Bizda hozir bizning ishxonada tinchlik, xodimlar qolmadi. Hech qanday holat yo'q. Bizda agar bir ishxonada bir notinchlik bo'lsa, biz ham yuqori turuvchi tashkilotimizga xabar beramiz yoki maxsus tashlaymiz. Bizda lekin hozircha tinchlik. Xizmat vazifasi tinch o'tyapti. O'sha men ham tinchlik saqlash maqsadida o'zim telefon raqamini, qo'l raqamini berib kelganman. Deshib kelayman. Mana holat aniqlansa janjal bo'lsa, to'g'ri. Tez yetib kelish maqsadida men ham nomerimni berib qo'yaman. Biroq xabar bizga turadi. Faqatdan biz hozir inspeksiyamizda hech qanaqa noxush holatlar yoki janjalli holatlar yo'q. Hech qanaqa nima deydi bir salbiy holatlar yo'q. Hammasi tinch o'tdi. Aka profilaktika inspektorini huquqi bor kirishga, ko'rishga, xonadonga ham kirishga huquqi bor. Bizga izoh bersangiz bo'ldi chiqib. Shu tinchlikmi, tinchlikmi? Yo'q, sizga o'zi aslida ben murojaat qildim. Shuhrat Esanov bo'lib murojaat qildim xabarnomaga, 102 ga. Shu sababli agar vakil uchovimizdan bittamiz vakilimiz olib kirasiz, chunki biz beryapmiz. Xabar bergan. Haqiqatda men shubham uyg'onib qolishi mumkin. Bo'ldi, bilaman, xolis bor. Ha, birorta ular ham telefonlarini yoqib olishsin, bemalol avayudni syomka qilishaversin, bemalol. Yo, biz ham e'tiroz. Misol, manba etda boshqa chiqadigan bo'lsa, xabardan bizdan xabardor qildik. Agar qanaqa qilsam,
Farg'ona shahar davlat soliq inspeksiyasi birinchi o'rinbosari nimadan yashiryapsiz bizdan? Mandan nimani yashiryapsiz? Murojaat qildim deyapsiz. Men ham murojaat qildim. Men ham murojaat qildim. 102 2 nafar ichki kishi murojaat qildi aka. Men Elyor Hojiboyev murojaat qildim deganmi? Eshitmadingiz deyuk orqali. Aka, Shuhrat Esanov, Farruh Abdullayev, Elyor Tajibayev 3 kishi murojaat qilingan. Men ham murojaat qildim-ku, men ko'rishim kerak-ku. Men aytadimi? Ha? Men aytadim. Yo, bo'l tishlagansiz, bo'ldi masalan. Yo, yoki o'zingiz kiring aka. Men ham kirmasam. Bo'ladimi? Chiqasiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Yo, bitta savol tug'ilyapti. Nimadan? Nimani yashirasiz? Nima uchun mendan yashiryapsiz? Sizga yashagansan, bizda ham shaffoflik. Men ko'rdilaringiz. Mana ko'rmayapman shaffoflik panjarani bu yoqdami sizlarda? Biz ham to'g'ri tushunasiz. Yo, tushunyapsiz. Shaffoflik deyapsiz. Shaffoflik panjarani bu yoqdami? Xodimi kirib ketdi aka, to'g'rimi? Yo, kirdi ichki ishlar xodimi xabar berganman-ku. Ayting, o'y kirib. Shaffoflikda, shaffoflikda ichki ishlar xodimi yaratmaydi. Shaffoflikda ommaviy axborot vositasi vakillari yaratadi. Yo'q, siz aka, savol bersiz-ki, prefekt inspektorga biz o'tib ketdik. Sizga savol beryapman, otib qolyapti-da. Elor aka, o'tib ketayotdik. Nimani yashiryapsiz, deyapman. O'tib ketayotdik, shovqin bo'layotgan biz, to'g'rimi? Bizni shu qo'yidan o'g'antirdik-ku, biz sizni jalb qildik, deyapsiz. Mana hozir kirib ko'radi, agar shubha o'rinlimi, o'rinsizmi? Sizga ma'lumot beradi-ku, bu. Ma'lumotni ichki ishlar beradi, lekin men ham ko'zim bilan ko'rsam bo'ladimi? Yo'q, men ichki ishlarga ishonmayman. Hamma aka, yo'q, batta hamma mustaqilda aka. Yo'q, bitta narsada bu. Qarang, mana qarang. Sizlar talablaringiz bo'yicha aytayapman-da. Qarang. Mana aytaman, mana yozyapti. O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi deyapti, to'g'rimi? Davlat deganda qanaqa tushunchangiz bor sizga? Mana oliy ma'lumot sifatida davlat deganda nimadan tarkibda bo'ladi davlat? Davlat nimadan iborat? Aka, mana siz qo'ygan talab bo'yicha ichki ishlar kirib ketdi. O'rganib chiqadi. Yo, sizga men savol berdim. Davlat nimadan iborat deyapti? Davlat nimadan iborat? Mana kirib ketdi aka, sizga hozir axborot beradi. Bo'ldimi aka? Hurmatli O'zbekiston Respublikasi fuqarolari kuzatib turgan nodavlat va davlat tashkilotlari rahbarlari, O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi raisi, ko'rib turganingizdek, davlat nimadan iborat degan savolni Farg'ona shahar davlat soliq inspeksiyasining birinchi o'rinbosariga berganimda savolim ochiq qolib ketdi. Demak, bizda hozir shubha uyg'otyapti. Darsliklarda, etikadan berishlarda bu davlat nimadan iboratligini Davlat soliq qo'mitasi xodimlariga o'rgatishmas ekan. Avvalo ko'rib, tekshirib, birinchi janjal holatlari yo'q va kriminal holatlar yo'q. Kirib nazorat qilib chiqdim. Bo'mbo'sh ekanmi ichkari yo fuqarolar bor ekan? Fuqaro ham yo boshqalar. Bino bo'mbo'sh ekan? O'zini xodim o'tiribdi. O'zini xodim o'tiribdi. Necha kishi ekan hatto aka? 3 ta xodim o'tiribdi. O'zlanishi. Ha ha ha. 3 ta xodim o'tiribdi. Tinchlik ekan. Bo'ldi aka. Keyin aka yana bir narsaga oydinlik kiritish. Ashi aka qani hali qorovul. Kelganimizda hech kim yo'q dedi-da, lekin 10 kishi chiqib keldi. Shu narsaga ham oydinlik kiritib qo'ysak agar. Hech kim yo'q dedi. Hech kim yo'q aka. Hurmatli Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Doniyor aka Toshxo'jayev, sizga alohida minnatdorchilik bildirib qolaman. Mana bizda shubha o'g'atganligi holati bo'yicha biz 102 raqami orqali ichki ishlar xodimlariga qo'ng'iroq qilganimizda ichki ishlar xodimlari profilaktika noziri, profilaktika inspektori vaqtida yetib keldi. O'z vaqtida yetib keldi-da. Bizda shubha o'g'atganligi holati bo'yicha o'zining professional, funksional vazifasini to'liq va xolisona bajardi. Sizga alohida minnatdorchilik aytib qolamiz. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling.